Assalomu alaykum, jigar, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga chut yangilik bilan kelganman. Man, bilasizlar, PUBG'dan tashqari Case 2 ham o'ynab turaman va bu Case 2 saytidagi bugun man o'z skinlarimni GGDrop saytida olib, omadimni sinab ko'rmoqchiman. Bu saytga man bugun kirdim. To'g'risi, yangiman, nimalar qilishni bilmayman. Va menga bunga yordam beradi Murik, ya'ni o'rtog'im yordam beradi bunda menga. Kirasizlar saytga, birinchi o'rin счёт larni to'ldirib olasizlar kirganingizdan keyin. Kirganingizda mana bu yerga, mana, Aziza yozasizlar. Просто Aziza. Qiz bolani ismi oddiy Aziza. Mana shuni yozib qo'yasiz va qo'llash bosasizlar. Bo'ldi, sizlarga 11% qo'shib beradi masalan. 100 G to'ldirasizlar, ya'ni 1 rubl 1 G ga to'g'ri keladi. O'shani bilib olasizlar. Mana 1000 G bo'lsa, mana bonusi ham bor ekan, тем более. Ha, bonusi o'sha tagida yozib qo'ygan, mana, to'ldiradigan bo'lsangiz, shu aynan Aziza promokodida to'ldiradigan bo'lsanglar, 1000 qilganda, o'shani 1000 qilib o'tganda. Mana 1110 qilib tushyapti ana. Yo'q joydan shuncha Balansga pul. tushishi shunaqa shu summa tushadi deb ko'rsatib o'tiling. Ha, bu ko'p foydalanuvchiga juda ham foyda keltiradi va aylantirishlarda ham yaxshi qo'l beradi. Да, mayli, gap cho'zib o'tirmaymiz. Maksimal hozir eng go'shtli tarafiga o'tishimiz kerak biza. Ikkinchi o'rinda bizda mana bitta baraban degan bonusi bor ekan. Murodboy aytib o'tdi shu narsani, videoda ham aytmoqchiman man. Mana bitta aylantirish bosaman, Murod. Ha, aylantirishni bir bosib o'tganda. Bitta aylantirish bosamiz. Nima beradi bu yerdan? Keysga скидка. Скидка. Ya'ni chegirma. Chegirma. Biz sho'rib peshana ekanmiz. Eng kam foizi tushdi. Kod kiritadigan joy. Biz ham bittasini ishlatib turamiz hozir. И sizlarga ham описание da kod qoldirib qo'yaman o'shanaqa ochishlar uchun shu. Так. Qo'llash bosamiz va bizga yana bitta aylantirish beryapti. Vau. Aylantirishni bosasiz. И to'xta, aylantirish tugmasini bossang, eski bonus yangi bonusni almashtiradi. Хорошо, ketdi, bizga foiz kerak emas вообще. Ha, yengiladi. Boshqa boshqa narsaga tush. Oh, Nima bu? Nima bu? Кейс подарка qilyapti, ya'ni Voy, pichoq to'ldiradigan kes, bo'lsang. Pichoq kes ber, pichoq kes. Voy. Bu ham 711 yaxshi G. кейс, tek tek 9 da. Да, jigarli, mana shu описание da qoldirib qo'yganman. Anaqa promokodlarni to'ldirish uchun Aziza и baraban aylantirish uchun yana promokodlar bor. Pastda o'shanaqalarni ishlatsanglar bo'ladi. Ha, bo'ldi. Mana bitta ish qilib eventi bor. Keysani aylantirganinglar evaziga sizlarni mana shu joyga qo'shib qo'yadi. Manimcha, men ham qatnashyapman bu yerda. Jigarli, saytga kirganinglarda mana tadbir degan joyi bor. Mana shu yerga kirasizlar. Mana bu yerda кейс aylantirganinglar evaziga sizlarga G'dan beradi, mana bunaqa G очко lar. Menda ham G очко lar bor, уже yangi hafta kelganiga уже yangilanib ketdi. Sizlar har bitta aylantirganinglar evaziga mana shu yerga qo'shilasizlar, sizlarga sovg'a beradi qo'shimcha. Обязательно qo'shilib qo'yishdan chiqmaysiz. Hattoki 5 G, 10 G ga aylantirib qo'ysanglar, mana shu yerda qatnashuvchi hisoblanasizlar mana. Bo'ldi mana. Sayt tili ham bor ekan, o'zbekcha. O'zbekcha ham qo'llay oldik biz. Bor. Birinchi mana buni ochaman. MK ni ochamiz birinchi bo'lib. Mana shu yoqqa. MK sanga yoqdimi? Menga mana shu MKlardan yoqdi. Iloji Bo'pti, boricha bitta mif tushsa yaxshi aylantirishdan bo'lardi. Boshlanishiga bitta aylantirishdan bosib ko'rchi. Bitta aylantira olamiz boshiga. 5 ta shart emas, a? Bitta olang. Yo'q, bitta aylantirib qo'y. Да, mayli. Ko'timizni qisamiz. Birinchisiga. Bismillah, qani. 213 ball berildi. Nima, bilmadim lekin. Moyga event bo'yicha. Voy! Voy! Бля! Basaga yetgan skillimdan o'tib ketdi. Voy, бля, yuragim tushib qoldi deb, прикинь. Sotib olsang ham bo'ladi. Kerak emas skin, пошёл, ko'ting yetib qol. Yana bitta och. Nimadir tushib ber, please. Zararga kirdik. Yo'q, yo'q. Voy, пида. Реально anaqaga qilyapti bu. Специально miflardan o'tib ketib qolyapti bu. Aha. Xo'p. Demak, bu Endi keysdan chiqamiz. Yo'q, Murod, bo'ldi, yoqmayapti, chiqamiz, yoqmayapti bu chiq, keys chiq, menga. chiq. Man ko'nglim notinchyapti O'sha shuncha minusga kirdik. shuncha Minusga pulga уже. kirdik. Так, keyingisi Bitta minus bo'ldi. M4 A4 qilib, keyin mashinanga kalash ochamiz. Xo'p. Bunda arzonroq Bitta ekan. ochib ko'r bundan ham. Bundan ham Bu ham ochib ko'raman. arzon ekan. Bitta ochib ko'r. Qani, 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 qani. Нормальный arziydigan narsa ber faqat. Voy, voy, to'xta, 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 to'xta. Voy, бля, Voy. nima bu? M4 A4. Вообще eng arzonlarini berib tashyapti-yu. Yana bitta ochib ko'raylik, mayli. Может, agar shunda ham hech nima tushmasa, mayli. Keyin Boshqa anaqa keysga o'tamiz. Boshqa keysga o'tamiz. Qizillardan o'tib ketishini qara. Voy. Бля, shu dabdala skinlarni beryapti, Murod. Lekin narxi balandroq ekan buni. Ну, o'zini narxini ham qoplamayapti-da, bundoq olib qarasa. Уже 1000 GG yo'q уже. Mana nechuk endi keyingisi kalash. Kalash balkim omad beradir. Kalash. Keyin ko'paytirib olamiz hozir. Mana shularni aylantiraylik deja bo'lmasa, agent skinidan ko'paytirib olamiz yana GG. Manga yoqib qolsa agentdagi biron personajlar. Yo'q, sotasan. Voy! Bilaman, o'tib ketib qoldi. Asimovdan o'tib ketib qoldi. Akadan yaxshi narsalar tushyapti. Ochib yuboraymi? Och. Бля, yuragim hovliq ketyapti, Murod. Yaxshi, katta summa, katta bitta bitta foydaga kirdik. Uy, o'tib ketishini qara, yana o'shaga tushdi. Бля, Yo, tushdi boshqaga мифик tushdimi? o'rtasiga. Xo'p. Man man qanaqa skin? Maskaga ham kirib ko'rsang bo'ladi. Vo, man bularni. Voy, zo'raga och. Mana shuni ochamiz, давай, ketdi. Lekin 800 ekan bitta o'tish, бля. Agar 5 ta otsam, voy jala. Bo'ldi. Endi ochsang bo'ladi. Ha, bismillah. Qani. Iltimos, normal narsa ber, iltimos. P90 san. Yaxshi. Yo'q. Voy. Ha, ozgina 1000 minusga kirib ketdingmi? Ha, 1000 minusga kirib ketdik. Bittadan ochib ko'rish kerak, jo'ta yurak tortmayapti. Ma yuragim hovliq ketyapti buni otsam. Pichoq! Voy! Voy сука! Voy бля! Бля! Yana mana shu vak. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, chiqish kerak o'sha. Kerak. Сибалса bu yerdan, короче. Kerak. Qaysini, mana buni ochishimiz boya? Mana arzonroqni ochib ko'raylik. Shu yerda o'ta. Ha, 300 300 lik, 55 likdan och. 55 da. Tepada 55 likdan och. Mana agar sizlar kirganingizda mana shu arzonroqdan ochib boshlab ko'raveringlar. Biz 5 talik ochib ko'ramiz, qani. Plyusda bo'lamiz, minusda bo'lamiz. Mana bu aka tushib qolsa, lekin o'ylamasdan olib olardim. 275 ekan. Yaxshi. Ochaveramiz, qani. Ketdi. Aka tush, aka tush. Voy, ani famasdan o'tib ketdi. Voy, dabba ekan bu. Lekin plyusdamiz. Mana bu digil tushdi. Plyusi, plyusi, plyusi 282 chiqdi. Budan O, pastga ani tushishsi MK kerak. bor ekan lekin bir tarafda menga yoqadigan MK bor ekan. Da, mana shu tushsin-da. Bu MK tushsa birinchi man olaman, o'rtoq. Ketdi qani? 5 talik qani 495 mi? Oqlab ketsa kerak. 495 qani oz. Bos qani? Bos, bos, qancha bos? Yump. Voy, yumpi. Voy, voy, PPshga tushdi faqat. Plyusdamiz eng qizig'i bor. Bu kelsa plyus 500 bo'ldimi? Va sotish kerak buni. Yump kerak emas o'zi. Yump даже inventarimda ham yo'q yump. Ya, ya, anaqa ham tushib qolishi mumkin lekin. Yonidagi. Alpa tushsa ham. Alpa ham chiroyli ekan lekin. Ketdi ham, bismillah. Tushsin ish qilib, nimadir tushsin, normal mana shu jonga tegdi. Boyagi Deagle, Deagle, Bizon. Bizon. Yana bizon. Yana bizon. Bizon. Nima, nima, nima bo'ldi, nima bo'ldi hozir? Nimadir qayergadir ketib qoldi. Da tanga tashadi. Ha. O'sha GG droppa tangasi bu anaqada nima deydi? Shunaqa narsa bor. GG droppa mijozlariga alohida shu tanga yig'ilib boriladi va ularga sovrinlar berishi mumkin. Ish qilib shuncha пополнение qilgan pulim ko'tiga kirib ketmasa bo'ldi. Bismillah. Tavakkal. Tavakkal, tavakkal. Nimadir mifik narsa nima? Vo. 100 pisini, Ha, 100 o'tib ketib pisi. qoldi. Lekin minus kirdi. Yuz pis. Bu keysga keysim. Короче, пошёл bu keysga. Qara, Kiramiz. Pilusga bitta zo'r narsa bor. Pilusga boshqasiga kiraylik. Qaysi masalan? Men bilmayman Agentga shaxsiyatda. kir, agentga kir, agent ochaylik. Yo'q, yo'q, bitta, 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 bitta. Qani, bir bular personajlarni. Bir. 2000, 2000 necha? 2500 bo'lyapti-da. 2499 bo'lyapti. 1 2 2, Uch. 3 ketdi. Nimadir tush. Mifik tush. O'tib ketdi. Va bir umuman yoqmaydigan skin berdi. Umuman rosti yoqmaydi mana shu skin. Xo'p, bir ming to'qqiz yuz, Kerak emas. besh yuz oltmish minus bo'libdi. Yana bitta ochib ko'r. Bo'ldi. Agar yana minusga kiradigan bo'lsa, unda уже bo'ldi, chiqish kerak bo'ladi. Уже Bittimi? minusga kirish kerak. Uy, o'tib ketish. Mana shu joyini, mana shu joy yoqmaydi. Lekin puli kamagan lekin. Puli kam ekan lekin. Ha. Bu qanaqa o'zi bu mushuk bu? Qaysi biri? Crash, Crash. Mana boyagi ko'rsatganim Elite Crash, ha o'sha. Mana, bu kerambit, kerambit. Yaxshi ko'rganing-a? 5 ta ochib ko'ramiz. Kerambit yomon yoqadi lekin. Rangi ham zo'r ekan, qarang. Qichur rangga ekan. Guardianmi? Ha, Guardian ekan. Da. Guardianga o'xshar ekan. Agar toblanuvchi tushmasa Murod ko't bo'ladi. Voy! Voy, bunaqa dema. Keramit tushmasa demak faqat. Voy, o'tib ketdi. Voy, o'tib ketdi shunchasi. Voy. Serib mana bilan, mana bu tekin keyslar bor ekan. Tekinga, ha, tekin keyslar. Ochib yuborish kerak tekinlarni. Voy, keramit o'tib ketdi. Oching bilan. Voy, baras. Bronzovый. Bunda ham tilla pichoq bor ekan. O'tib Qizilga ketdi. tushib ber. Perchatkaga tushib ber. Perchatkaga bor, perchatkaga. Ha, bo'ldi. Kamenniy. Tekin keyslar bor ekan jigarda mana. Tekinga otsanglar ham bular, papalina qilmasdan. Yo, papalina qilish kerak manimcha, papalina qilgandan keyin ochiladi bular. Yo, bular ochib bo'lganingdan keyin bo'ladi. Ha, qanchadir ham ochgandan keyin-da. Ha, qanchadir o'sha o'zini miqdori bor, 400, 600, o'shalardan keyin ochgan keyslaringga qarab turib, keyin keys beradi. Rjaviy. Bular arzonroq bo'ladi hozir. Tirishur arzon narsa beradi bundan. Men bundan ochib ko'rganman. MP9. Ana aytdimi? M9 berdi. Tavakkal qilasanmi, qilmaysanmi? Ketdi tavakkal. Normal skilllar bor ekan. Bitta. Bittaga arziydi. Bitta. Jackpot bo'lib qolsa jackpot bo'ladi lekin. O, o'tib ketdi. Voy, nimaga faqat P5 ga beryapti bu sayt? Faqat P5 ga beryapti. Chiroyli ekan. Ketdi. O'tib ketar ekan. Voy billa. AWP! AWP! Chiroyli AWPmi yo anaqami bu? AWPmizmi? Sal arzonroq AWP ekanda. O'rtacha. Sotorming, nima deysan? Xo'p, kачествосini ko'rish kerak uni. Senda qanaqa kачествоsi tushdi? Ha, bor ekan, bor ekan. Ha, prangli yomon tushib qoladi deb borib. Ketdi, mana shuni ochamiz. Ya, ochib ko'rchi. Billa. Bitta o'tmadi, yana bitta dog'la o'tmadi, yana bitta dog'la o'tmadi, onasi borib. Mana bitta och, yana ishqim ketdi. Voy maraz. Ishqim ketdi. Voy billa. Voy maraz. Tappa. 406. Plyustamiz. Mana chiqqim kelyapti keysdan. Ochamiz avval. Bundan normalniy qimmat turadi jinni. Ochamiz. Voy, bosib yubordim. Voy, voy. Bo'yi o'tib ketar ekan. Voy, PP qitib yubordi bizani PP bor. Lekin plyustamiz, 400 ga qo'shib berdi. Normal, mana bor ekan. Mana shuni ochamiz. Arziydi. Hech qancha ham G minus bo'lmaydi bunda. 61, 76. Voy, Voy, millat. Nima bu? Mana buni bosadim? Ha, bos. Voy bila. Ovozi yomon baland ekan. Normal narsa ber. Daraban kerak. Voy bila. Itam o'ynamaydigan arjalar bila. Voy bila. 3x yana aylantirsa bo'ladi. Ya. Voy bila. Ya borgan sari narxlari qimmatlashib boryapti lekin. Bir tarafdan. Yetib bormadi bu keysga. Orqaga qayt. Ana, u mana keys och. Zolotoy, ha. O'shanga уже yetib keldi. O'shancha. Uy, Dragon Ball. Gel o'sha papa. Voy. Voy bila, xatini Voy tushandi. Zo'r ekan bu. Dava, qizil AWP tushguncha harakat qilamiz. Voy bila, o'tib ketar ekan o'ntalik spindan. Kerak emas bu. Platinum P90 AUG. Mana. Taklif qilganimga afsuslanib ketyapman, chunki jahlim chiqyapti. Rosa summa tiqib yuboribdi isqit. Mandan battar ko'tarib. Tiqdi ekan. AKga endi 5 talik. Manimcha hech nima tushmadi. Hech nima tushmadi manimcha. Oxirida juda ham zadrotga berilib o'zi ham faqat aka ochdim. O'zim yoqadigan akani tushira olmadim. Endi baribir bog'liq. Men sizlarga bunaqa katta risk qilishni hech qachon maslahat bermayman. Sababi nima deydi, o'zingizga yoqmaydigan skin tushib qolishi mumkin. O'shaning uchun vaqtida to'xtashni bilinglar, azartga berilmanglar hech qachon. Mana ko'rasizlar, menga hech bir o'zim yoqadigan aka tushira olmadim. Faqat tushiraman, lekin menga yoqadigan skinlar yo'q. O, ketib qoldi. Va, bo'ldi, quladi. Bro. Bo'lar ekan, ey. Manmi? Mana shu yo'qotuvmidi? De. Bosgan ichida. Bitta ochasan, normal tuzukroq narsa chiqarib berish kerak. Plus minus. Nechta bitta ochishi? Start. 339. Ya, nima P5ga? Brutster. Ketdi mana. Minus. Keyin chopildi. Nimaga? Chunki tushmadi. 1%. Mana shu o'xshab qolsa lekin. Yo'q, o'xshamaydi. Oxiriga yetolmayapti. Yetib bormadi. O'shani chiziqchani ko'ryapsanmi? Ha, o'sha yetib borolmayapti. O'sha borish kerak strelga. Agar o'sha yoqqa borsa, o'sha muvaffaqiyatli bo'ladi. Ketdi. Yetib bormas ekan. Mancha. Endi sana MK'ni sotamiz nima faqat. O'rtoq. Sana MK'ni sotamiz nima? O'rtoq. O'rtoq unaqa qilmang, ha? O'rtoq unaqa qilmang, bo'ldi. Sanga mana shu mayli, sanga beraman deding. Bo'ldi. Ketdi. O'zi bu yerda chiroyli personaj bo'lmaydi o'zanga, anu kasichkali, tam PUBG'dagi. Voy! Bro. Fizet personaj. Fizet personaj. Fizet personaj. Tavakkalim, ikkita otishim qolibdi. Mana shu agent yedi mani. O! Ketami? Keta. Bo'ldi. Men kuchaydim. Pizdesa. Jigarli videomiz shundan iborat edi. Ko'rdinglar mana qancha skillga tushganini. Uncha skillga qiziqmasligi ham shu yerdan ma'lum, realniyda. Keyingi videoda pichoq tushirishga harakat qilamiz. Yana sizlar bilan Murod bilan birgalikda open case qilamiz. Ko'rdinglar, normalniy narsalar oldik. Xayr. Salomat bo'linglar. Inventarimizda mana. Asosan yaxshi-yaxshi skilllar tushirishga harakat qildik. Hozirda endi bori shu bo'ldi. Hammaga rahmat ko'rganinglar uchun. Salomat bo'linglar.